ana birov kelib bundoq qilsa уже ko'zimdan yosh chiqib ketadigan darajada bo'lib qolganman, chunki umraga keta olmadim. Shunaqa bo'lib qoldi. Mana Alloh chaqirmadi deb yig'lab yuraman. Necha kundan beri so'rashyapti, nima bo'ldi deb. Hozir уже birov bilan urushib qolsam, nimadirni yo'qotib qo'ysam yoki kimdir xafa qilsa yig'laydigan emasman, chunki ko'z yoshlarimni haqiqiy bir egasi bor, haqiqiy ko'z yosh to'kiladigan joylar bor. O'shalarga bora olmaganim uchun yig'layapman. Mayli, inshaalloh nasib qilsin, hali hayot oldinda. Oilaviy borish nasib qilsin, umra ziyoratlariga, haj ziyoratlariga.